2020-2021 o'quv yili uchun magistraturaga kirish imtihonlarining natijalari e'lon qilindi. Bu haqda Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi matbuot xizmati xabar berdi. 8-20 sentyabr kunlari magistraturaga imtihon topshirgan abituriyentlar o'zlarining taxminiy ballarini bilishgandi. Lekin oliy ta'lim muassasalariga qabul qilinganliklari haqidagi ma'lumotlar mavhum edi. Hatto natijalarning o'z vaqtida e'lon qilinmagani ko'pchilikning e'tiroziga sabab bo'ldi. Endilikda bu kabi tushunmovchiliklarga barham berildi. Magistratura mutaxassisligiga hujjat topshirgan abituriyentlarning imtihon natijalari tegishli oliy ta'lim muassasalarining rasmiy veb-saytlarida e'lon qilina boshlandi. Eslatib o'tamiz, 2020-2021 o'quv yilining magistratura bosqichiga respublika bo'yicha jami 10425 nafar talaba qabul qilinishi belgilangan. Shundan 5475 nafari grant, 4950 nafari esa to'lov kontrakt asosida tahsil oladi.